Bolam, onang qariyapti. Ogoh bo'lgin, xushyor bo'l. Sal shabboda qaddin egar. Tirgak bo'lgin, panoh bo'l. Tomirlari bo'rtgan qo'llar, qo'sh uzuklar yarashmas. Ko'kdagi oy aslo, aslo bolam, endi chiroy talashmas. O'ylamaki hayot mangu, ona ming yil yashaydi. Bu dunyoda har nezotdan ona murtga o'xshaydi. Bolam, onang qariyapti. Bir mehringdan yashnab ketar, chaman bog'lar hech gapmas. Bir qahringdan qulab tushar, tog'i toshlar hech gapmas. Senga ertak ayta ayta ertaklarga aylanar. Bir kun u ham onasiday. Bolam, onang qariyapti. Unda sening alamlaring, yegan oshing noningdir. Onang tirik yursa agar, shavkatu shoning molingdir. Bolam, onang qariyapti. Ogoh bo'lgin, xushyor tur. Yuzga kirar balki 200. Ayriliqqa tayyor tur. Bolam, onang qariyapti.